She'r "Ming rahmat" Azamat Shernazarov ijrosida. Uyqusini harom qilib, chekib zahmat, mening uchun har daqiqa on qilur xizmat, xizmatiga bo'lib rozi qilmas minnat. Ka'batulloh onajonimga ming rahmat. Kam qilmayin o'zgadin deb fido joni, har mushkulim uchun o'zi bo'lib qoim, luqmang halol qilgin deya berib ta'lim, qiblagohim otajonimga ming rahmat. Zulmatimni yoritarlar saodatman, ularning duosi birla salomatman, inim ko'pdir tilim birro alomatman, aka uka opajonimga ming rahmat. So'rarlar bir necha kunda nechuk ahvol, ani ko'rmay yuzi yuribturman so'ra ne hol, yuzimni so'lganin ko'rsa berdi savol, yori do'sti ulfatlarimga ming rahmat. Horib kelsam mehr birlan tutar choyin, duo qildim har o'y to'ri bo'lsin joyin, so'rarlar ne qilur bo'lsa berib royin, bitta qizu ikki o'g'limga ming rahmat. Birini og'irin yengil qilurga shay, jamoatda ko'maklarni qilur hay-hay, qo'riqsoydir kindik qonim to'kilgan joy, qishloqdoshim qo'ni qo'shnimga ming rahmat. Ibodat qilgani xalqim qurur masjid, ko'ringlar qomati ko'zlar etar maftut, kayvonilik yuki og'ir kimga maqsud, Jumarahim Niyoz Aliga ming rahmat. Ko'rar ko'zu yurar oyoq aql bergan, fikr bergan, salomatlik sabr bergan, ilm ahli allomayu Xizr bergan, jonim omon qilur Allohga ming rahmat.